To'g'ri ketyapmiz. Mana ketyapmiz, uka, xato ketyapmiz. Orqaga ko'p ketdikmi? Mana ketib qoldik. Biz qaytinglar, boshqa joyga borar ekanmiz. Bu yoqdan bu yoqqa ketamiz. Chap qo'yib tushib ketamiz ekan. Alo. Mana aka, kolonka, mikrofonlar hammasi o'tdi. To'xtang, ko'raylik. Mana nima bilan normal o'xshaydi? So'rab ko'raylik. Mikrofonlar bor ekan. Ichkarida ham bor ekan, ketib kiraylik ichkari. Bu tepada quloqlari bor. Yo'q, kamera sochilar. Mana bundan olsam bo'ladi. Bluetooth-ku, bilmayman. Xotir kimlar? Olasan, shunaqa yaxshisini. Bu qancha para? 35 ming. Buni olib qo'ydim-da, agar buni olsam, shunaqa. Original. Olasiz yo'q, naushnik? Ha, deb aytaman. Qimmat. Marojnimi? Marojni. Uchilik ekan. Shuna oladi. Keyin nara deymizmi? Nara deymiz, o'n qimmat ekan, menga yoqmas. Parfyum. Mana mana bitta ham bor ekan, aka, keling. Naushniklar bor ekan. Ay, bu yerda qimmat, oqsoroyga boramiz. Shuda oqsoroyda? 122, 225. 225. Qoch, qoch, qoch. Qoch o'rtam, qoch. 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 Shunchaki oqsoriga borsangiz sizga olib beraman. To'g'ri ketgan. Oh, lampochkalar miyizmi? Tasbih, suvenirlar bor ekan. Uzuk, oh, bunday. Qizi. Buroq ketamiz yoqdan. Bilmadim. Qayerdan ketar ekan, shudan? Shudan ketamiz. Assalomu alaykum, qidiringlar. Qayerga taraqqa ya, jamoa. Qo'shu. Dastlab ishimizga kimga qaraydi?